Davlatimiz rahbari kurolchilikni jadal rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjatda an'anaviy va zamonaviy kurolchilikni yanada rivojlantirish, zarur xom ashyo bazasini yaratish, qurollarga yer maydonlari va binolar ajratish, usta-shogird maktablari faoliyatini tubdan takomillashtirish va bu orqali yoshlarni sohaga keng jalb qilish borasida aniq yo'nalishlar belgilangan. Xulka, bir siqim loy nimalarga qodir? To'g'ri, bu savolni birdaniga bersa har bir insonni shoshirib qo'yishi mumkin. Buning javobi nazarimda bitta. Bir siqim loy kimning qo'liga berilishiga bog'liq. Yanada aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, u kimningdir qo'liga tushsa, 2 boringki 4 guvalaga yaraydi. Yana kimningdir qo'lida esa u mana bunday san'at asariga aylanadi. Yurtimizda 1000 yillardan buyon mavjud bo'lib kelayotgan kulolchilik san'ati aynan mana shunday loydan mo'jiza yaratishga asoslangan va eng muhimi mana shu san'at asarlari hali hamon xorijlik mehmonlarni o'ziga ohangrabodek jalb etib keladi. Mamlakatimiz rahbari imzolagan kulolchilikni jadal rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori usta kulollarimizning mehnatini qadrlash, ularni munosib rag'batlantirishga yo'naltirilgan bo'lib, mazkur hujjat ushbu sohani yanada rivojlantirish, uni dunyo miqyosida keng targ'ib etishga xizmat qilishi bilan yanada ahamiyatlidir. Mashq qaror muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan kulollar uchun tarixiy bir voqea bo'ldi deb gapirsak bo'ladi. Negaki bugungi kulollar yer tuproq zaxiralari masalasi o'zini mahsulotlarini nafaqat ichki, qolaversa tashqi bozorlarda savdosini tashkil qilish masalalarda ko'p muammolarga duch kelgan. Bu qaror bilan 2021-23 yillargacha alohida manzilli dasturlar tayyorlanib, band-band kulollarimizga imtiyozlar, imkoniyatlar yaratib berdi. Ushbu chiqarilgan qarorda hamma narsa jamlangan. Bu markazlardan tortib, ularni savdo-sotig'idan tortib, ya'ni uni chet el elchixonalar orqali uni targ'ib etish, bu qadim san'atni, ya'ni kulolchilikni yoshlarga o'rgatish, bu orqali yoshlarni vataniga, ona yeriga, tuprog'iga muhabbatini oshirishga yordam bera oladi. Men o'ylaymanki, bu juda katta o'zini bir turtki beradi, ya'ni kulolchilik san'atini rivojida. Qarorga binoan an'anaviy va zamonaviy kulolchilikni yanada rivojlantirishning asosiy yo'nalishlari belgilandi. Ular kulolchilik yo'nalishida zarur xom ashyo bazasini yaratish, kulollarga yer maydonlari va binolar ajratish, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlariga ulash, asbob-uskuna va jihozlar bilan ta'minlash, qulay shartlarda kreditlar ajratish, hududlarda kulolchilik an'analarini tiklash va rivojlantirish maqsadida sohada ixtisoslashgan markazlar va galereyalar tashkil etish, kulolchilik mahsulotlari ishlab chiqarilishini kengaytirish, usta-shogird maktablari faoliyatini tubdan takomillashtirish orqali yoshlarni sohaga keng jalb qilish va shu asosda yangi ish o'rinlarini yaratish. Kulolchilik an'analarini milliy iftixor ramzi sifatida har bir oila, xonadon, mahalla hamda idora va tashkilotlarda keng targ'ib qilish bo'yicha loyihalarni amalga oshirish singari yo'nalishlarni o'z ichiga oladi. Qabul qilingan qarorda O'zbekistonning barcha hududlarida 20 ta kulolchilik markazi qurilishi rejalashtirilyapti va bunga tashabbuskorlardan tashqari 135 milliard so'm pul ajratilyapti. Biz bu bilan avvaldan, azaldan kulolchilik rivojlangan hududlarda kulolchilikni yangi bir pag'onaga ko'taramiz. Agar hududlarda bitta, ikkita, o'nta kulol ishlab turgan bo'lsa, shu markazlarda endi biz yuzlab yangi kulollarni tarbiya qilib olamiz. Qarorga muvofiq 2021-2023 yillarda kulolchilik mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmini oshirish bo'yicha istiqbolli reja ko'rsatkichlari 2021 yil 2022 yillarda kulolchilik rivojlangan hududlarda qurilishi rejalashtirilgan kulolchilik markazlarining manzilli ro'yxati. Respublika hududidagi hunarmandchilik markazlari, yirik savdo majmualari, turistik marshrutga kiritilgan obyektlar va bozorlarda kulolchilik mahsulotlari savdosini tashkil etish bo'yicha manzilli ro'yxat hamda mamlakatimizning xorijiy davlatlardagi diplomatik vakolatxonalari binolarida tashkil etilgan showroom, yirik shaharlardagi ko'rgazma zallari va savdo do'konlariga mahsulot yetkazib berishni yo'lga qo'yish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandiki, ushbu hujjatlar kulollar uchun katta imkoniyatlar yaratadi.
Hujjatda yangidan tashkil etiladigan kulolchilik markazlaridagi turar va noturar joylar uchun mol-mulk va yer solig'i stavkalari mazkur turar va noturar joylarga nisbatan mulk huquqi kulollarga berilgan oydan boshlab 3 yil davomida 50% miqdorida o'rnatilishi belgilab qo'yildi. Hisob-kitoblarga ko'ra, mazkur imtiyoz hisobiga 1 yilda 326 million so'm mablag' kulollar ixtiyorida qoladi. Shu bilan birga amaldagi soliq qonunchiligida ularga nisbatan bir qator imtiyozlar nazarda tutilgan bo'lib, ular o'z mahsulotlarini ishlab chiqarish va sotishdan qat'iy belgilangan soliqlardan to'liq va pensiya jamg'armasiga to'lanadigan ijtimoiy soliqdan 50% miqdorida imtiyoz berilgan. Bu esa ularning ixtiyorida 1.8 milliard so'm mablag'larini qolishiga va bu mablag'larini boshqa maqsadlarda ishlatishlariga imkon beradi. Shuningdek, joriy yilda tijorat banklari tomonidan oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida hunarmandchilik uchun Markaziy bankning asosiy stavkasida 500 milliard so'm miqdorida kredit ajratilishi ko'zda tutilmoqda. Yana bir imtiyoz hunarmand uyushmasi tasarrufidagi Graft and Art mas'uliyati cheklangan jamiyatiga Vazirlar Mahkamasining zaxira jamg'armasi hisobidan joriy va kelgusi yilda 5 milliard so'mdan subsidiya ajratiladi. Mazkur mablag'lar xorijiy davlatlardagi diplomatik vakolatxonalar binolarida tashkil etilgan showroom, yirik shaharlardagi ko'rgazma zallari va savdo do'konlariga mahsulotlar yetkazib berish. Kulolchilik mahsulotlarini respublikaning olis hududlaridan sotib olish hamda realizatsiya va eksportini, shu jumladan xorijiy elektron tijorat maydonchalari orqali tashkil etish. Mamlakatimizning turizm rivojlangan hududlaridagi milliy hunarmandchilik savdo do'konlarini kulolchilik mahsulotlari bilan ta'minlash singari maqsadlarga yo'naltiriladi. Bunda kulollarimiz uchun chet ellarda tashkil etiladigan savdo ko'rgazma zallari, savdo do'konlari hamda savdo uylari orqali o'z mahsulotlarini sotish imkoniyati yaratiladi. Biz bunda O'zbekistonning xorijdagi elchixonalar bilan hamkorlikda tashkil etgan doimiy ishlab turuvchi ko'rgazma zallar hamda savdo do'konlariga ana shu hunarmandlardan mahsulotlarni sotib olgan holda ularni bu yerga yetkazib berish tizimini joriy qilamiz. Shuningdek, bandlikka ko'maklashish davlat jamg'armasi hisobidan 2021 yil 1-aprelga qadar usta shogird an'analari asosida yoshlarga hunar o'rgatayotgan kulollarga shogirdlar tayyorlashi, zarur xomashyo sotib olishi va shogirdlarni ish haqqi bilan ta'minlash uchun subsidiyalar ajratish tartibi joriy etilmoqda. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi mahalliy davlat boshqaruvi organlari bilan birgalikda har yili temir daftar, ayollar daftari hamda yoshlar daftariga kiritilgan yangi turmush qurayotgan 100 ming nafar xotin-qizlarga reja bo'yicha kulolchilik mahsulotlari to'plamini sovg'a qilish tizimini yo'lga qo'yadi. Davlat korxonalari, hokimliklar, banklar hamda xo'jalik yurituvchi subyektlarga o'z xodimlariga Navruz va Mustaqillik bayramlari, to'y marosim va boshqa tadbirlarda tashkilotning byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan kulolchilik mahsulotlari to'plamini sovg'a tariqasida berish, o'z binolarining kirish qismida mahalliy kulolchilik mahsulotlari namunalari burchagiga tashkil etish tavsiya etiladi. Xalqaro aeroportlar, duty free hududlarida va temir yo'l vokzallarida kulolchilik va boshqa turdagi hunarmandchilik mahsulotlari savdosi uchun maxsus joylar ajratiladi. Shuningdek, prezident qarorida Farg'ona viloyati Rishton tumanida tashkil etilgan xalqaro kulolchilik markazi hududida kulollar uchun qurilgan xonadonlarni ular tomonidan sotib olish maqsadida xonadonlar qiymatining 50% miqdorida kulollarga boshlang'ich badalsiz faqat mazkur xonadonlar garovi ostida 20 yil muddatga 3 yil imtiyozli davr bilan imtiyozli kreditlar. Mazkur tumanda quriladigan kulolchilik markazlarining tashkil etilishi moliyalashtirish uchun 20 yil muddatga 5 yillik imtiyozli davr bilan 100 milliard so'mgacha resurs mablag'lari ajratilishi. 3 ta kulolchilik markazi qurilishi 2021-2022 yillarda qurilishi rejalashtirilgan kulolchilik markazlarini tashkil etish uchun zarur bo'lgan bo'sh yer maydonlarini tashabbuskorlarga 2 oy muddatda ajratib berilishi belgilandi. Xalq amaliy san'ati o'zi xalqniki. U tezroq xalqqa kirib boradi. Mana shu narsaga yo'naltirish bo'yicha u yerda imtiyozlar berilyapti. O'sha nima shug'ullanishi ishtiyoqi bor yoshlarni hech qanday to'lovsiz mana shu hunarmandchilikka yo'naltirish bo'yicha maktablar ochyapmiz biz. Shu yerda ular shug'ullanadi. Rishtonda biz an'anaviy kulolchilik sohadagi insonlar rang tayyorlaymiz, kraskalarni, qolaversa sirlarni ham o'zimiz tayyorlaymiz. Lekin qolgan mana yangi yo'nalishda ishlayotgan
ustalarga mana shular tayyorlab berilganlar ham bitta majmua qilib laboratoriya analizlari bilan qolaver logistika markazlari bilan mustahkamlangan holda mana shu markazda tashkil qilinishi sohani o'zini rivojlantirishga eksportga yo'naltirilgan mahsulotlarni ko'proq ishlab chiqarishga bu bevosita zamin bo'ladi o'ylayman. Mana hozir shu sohonamizga mana mart oyini boshida bir fransuz qiz kelib tajriba almashish maqsadida Shirishton kulolchiligini, an'anaviy yo'nalishdagi kulolchiligini sir asrlarini o'rganishga kelgan. Bu ham bir o'sha bizni hukumatimizdan bo'lgan e'tiborda bir mevasi deb o'ylayman. Nafaqat Fransiya, balki Yaponiya, Germaniya yoki Amerika, Angliya kulollari bilan tajriba almashamiz, xudo xolasa niyatlarimiz bor. U davlatlarda xudo xolasa shaxsiy personallik ko'rgazmalarimizni qo'yish xudo xolasa niyatlarimiz bor. Buni barchasiga shu prezidentimizni qarorlari yo'l ochib beryapti deb o'ylayman. Albatta bu markaz menga juda yoqdi, chunki ular tayyorlayotgan uslublar, ranglar va umuman mahsulotning o'zi Fransiyadan tubdan farq qiladi. Rishtonga kelishimga asosiy sabab Fransiyadagi kulolchilik jamiyati rahbari Alan Faye bilan gaplashganimda, O'zbekiston yoshlari bilan tajriba almashish va ulardan ko'proq narsa o'rganish edi. Men bu yerga kelganimdan, tajriba orttirganimdan juda xursandman. Shuningdek, qarorda kulolchilik mahsulotlarini ichki va tashqi bozorlarda sotish va sotib olish yuzasidan yagona platformaning ishga tushirilishi, ularga marketing sohasida va internet tarmog'ida o'z mahsulotlarini sotishlari uchun yordam ko'rsatish. Eng mohir kulol shiori ostida ko'rgazma tanlovini o'tkazish. Rishton shahrida xalqaro kulolchilik festivali hamda festival doirasida ilmiy amaliy konferensiya tashkil etish va boshqa qator yo'nalishlar bo'yicha vazirlik va idoralarga tegishli vazifalar yuklatildi. Ko'rinib turibdiki, ilgari kulollarimiz o'zlari mahsulotni sotib olib, shogird tayyorlash, mahsulot ishlab chiqarish va sotish jarayonlarida bosh qotirib va bir qancha muammolarga duch kelishgan bo'lsa, endi ularga davlat ko'makchi bo'ladi. Bu esa dunyo ahlini ohangrabodek o'ziga tortib kelayotgan ushbu hunarni keng targ'ib etilishi. Shu orqali xalqimiz asrab-avaylab kelayotgan qadriyatlarning dunyoga yoyilishi. Yurtimiz sayyohlik salohiyatining oshishida muhim ahamiyat kasb etadi.